Saida opa. Men Kumushman. Kirib kelayotgan yangi yilingiz muborak bo'lsin. Bog'otdan bizlarni ko'zingiz yaxshi ko'ryapti. O'zimiz yurishni boshladik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Men Saida Petman. Ha, o'zingiz ham yaxshimisiz? Rahmat, rahmat Kumush. Ko'rishganimizda menga xat yozvoring degandim. Xat yozvorimiz Batrasdan keldi. Ha, yozdik. Qadam. Rahmat. Yuribsizmi o'zingiz? Yaxshimi hayotingiz qanaqa? Yaxshi. Qadam. Ha. Vat, tabriklayman, barakalla, Xudoga shukr. Ha, o'zingiz ham yaxshimisiz? Yurtman. Harakat qilib. Sening oldingda? Ha, oldimda. Yaxshi bo'lyapsiz? Oldimda yaxshi hozir. Oy, tabriklayman. Men juda xursandman qizlar. Yangi yilda sizlarga faqat yaxshilik tilayman. O'zingiz qo'llab-quvvatlab hamma sizlar. Kelayotgan bayramlar bilan sizlarga. Sizga yaxshi niyatlar tilayman. Rahmat katta xat yozibsizlar. Yozib turing menga. Xursand bo'laman har doim. Xo'p. Sağ olun, hop, mayla, hoş günler.